بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين، إمامنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aziz qadirdon birodarlar, o'zbek zabon musulmonlar, aka uka opa singillar, bugun Hindistondagi safarimizning navbatdagi kunida sizlar bilan diydorlashib turibmiz. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining haq yo'lida bardavom qilsin, qadamlarimizni sobit qilsin, qalblarimizni ixlos, iymon sadoqati bilan ziynatlasin, riyo, sum'a, ujubdan, tillarimizni kizibdan Haq subhanahu va taolo o'zi asragan bo'lsin. Bugun erkinroq mavzu, savol-javob qilmoqchimiz. Hozir Hindistonda 14:48 soat millari ko'rsatyapti. Biz bugun asrgacha inshaalloh robbil alamin biroz suhbatlashaylik dedik. Mavzularimiz erkin tema, erkin mavzu bo'lishdan tashqari, bugun biroz insonni tabini xira qiladigan post, ya'ni screenshotlar jamlanmasini qo'ydim va men haqimda o'zi mutlaqo bir faoliyatda bo'lib turgan musulmonlar haqida fabrikalar, troll fabrikalari yuritayotgan faoliyatlarni fosh qilishlik uchun ba'zi ishoralarni ko'rsatdim. O'zi umuman troll profillar to'g'risida har doim troll profillarni yurg'izuvchilar atrofimizda ko'pligini taniymiz. Men taxminim bo'yicha ko'plari fosh bo'lgan. Masalan, Nasriddin afandi profili bilan Abu Muslim trolling qilib yurardi. Fosh bo'lgandan keyin u profil yo'qolib ketdi. Yo'qoldi degani yangi profil ochmadi degani emas. Ya'ni aktiv bo'lgan troll profillarni shar'iy nuqtai nazardan, xato nuqsonlarini shariatga ko'ra gaplari olinmasligini ilmiy asosda Qur'on oyatlari, hadis mafhumi, salafning usuliga ko'ra isbotlasak, jig'ibiron bo'layotgan odamlarni bilingki, shularda troll profillar bor. Troll profillar bilan diniy maligi ixtiloflarga, nozik masalalarga doim jur'at qilib, harakat qilib urinayotganlar o'zlarining asoslari kuchli, quvvatli ekanligiga ishonchlari yo'q odamlar. Agar dalilingiz quvvatli, kuchli bo'lsa, nimadan qo'rqasiz? Nimaga berkinasiz? Mana bu savolga javob yo'q. Ularda dalil hujjat kuchli quvvatli bo'lmaganligi uchun bunga o'xshagan faoliyatlarni olib borishadi. Maqsad oz muddatlik yolg'on evaziga qurbonliklar tanlash. Mana shu maqsadni yaxshilab yodlab oling. Troll profillarning o'zi mutlaqo faoliyatida ko'zlangan maqsad oz muddatli davomiy takrorlanib turgan yolg'on evaziga ba'zi odamlarni qurbon qilish. U qurbonlik ya'ni o'lish ma'nosida emas, ya'ni fikrini buzish. U fosh bo'ladi, yolg'onligi fosh bo'ladi, u mavzuni kim gapirdi desangiz, odam yo'q, shaxs yo'q. Masalan, Abdurahim Shoshi kim qachon gapirding? Bezrayib turaveradi. Yo'q, ya'ni orqasida odam manaman deb mas'uliyatni zimmasiga olmaydi. Mas'uliyat zimmasiga olinmagan gap amal qilinmasligi kerak. Shariatning qoidasi bu. Mana bu qoidani oyoq osti qilish uchun boshqa jihatdan troll profillar jon berib, qo'ldan kelganicha ichidagi mag'zavasi, adovati, hasadi, hiqdini bor kuchi bilan tarqatib yotibdi. Endi ba'zi profillar o'sha troll profillarni yoqlayotgan, o'sha troll profillarning qo'ygan postlari ostiga kirib olib, haqorat qilayotganlar holatiga, gap so'ziga qarasangiz, u o'sha troll profillarning
demak troll profillarning yoqlovchilari ekanligini ko'rasiz. Ular troll profillar uchun doim dastak berib turishadi. Ular bitta post qo'ysa, tagiga real profildan kirib, o'zi asli shunaqada, mana shunaqada deydi odamlarning fikrini shu tomonga burish uchun. Shunda endi aqli farosati joyida odam biladiki, demak, birodarlar, o'sha troll profillarni yoqlayotganlarni qandaydir manfaati bor. Shaxsiy adovatda do'st bular. Ya'ni bir tomonga nisbatan shaxsiy adovati bor, o'sha ma'noda trollar bilan do'st. Endi ba'zilar so'rayapti mendan, troll profillarni nima asosga ko'ra musulmon demaysiz? Chunki aslida troll profillar faoliyati musulmonlarning ishi emas. Butun dunyoda troll profillar fabrikalarini yurituvchilari maxsus xizmatlar bo'ladi. Ya'ni islomga qarshi maxsus xizmatlar. U xoq Angliyaniki bo'lsin, xoq Amerika, xoq Rossiyaniki bo'lsin, farqi yo'q. Nima bo'lishdan qat'i nazar, ular musulmon bo'lmagan jamoalar tomonidan moliyalashtiriladi va musulmonlar ichida ixtilof, janjal, to'polon tugamasligini vazifasini zimmasiga olishgan. Shu vazifa bilan vazifalanishgan. 24 soat onlayn qilib berishadi, nomini albatta musulmoncha qo'yishadi. Burxoniddin Topchi o'g'li deb qo'yishadi misol uchun. Burxoniddin Ziyovuddin deb qo'yishadi. Nomi musulmoncha bo'ladi. O'zbekcha gapiradi u. Ichimizda yurgan o'shunaqangi xiyonatga moyil odamlarni yo'naltiriladi. Abdurrohim Shoshi deb qo'yiladi nomini. Hech kim Ivan deb qo'ysa ergashmaydiki unga. Ivanlari ham bor. Ivan Petrov degani bor, boshqalari bor. Ularning gapi unaqa ommalashmaydi. Musulmon nomini qo'yib, uni profillar orqasidan boshqarishadi. Bu gap al-aslu fil ashiyai al-ibahatu. Masalasidagi al-aslu fil ashiyai al-ibahatu qoidasidagi Imom Shofiyning al-aslu fil ashiyai at-tahrim degan qoidasi ham borligiga dalil. Mana shu dalilga suyanib bu troll profillarning zararlaridan musulmonlar ehtiyot bo'lishlarini ogohlantirish uchun troll profillari aslida din dushmanlari tomonidan yuritilyapti deb e'tibor qilishligini usul ko'taradi, ilmiy usul. Chunki zarar troll profillardan ko'proq keladi. Ular birorta insof bilan ayting, troll profil ochib olib, shunaqangi ixtilofli masalalarni ko'tarayotgan birorta profil musulmonlar uchun manfaatli ish qildimi? O'zingizni Facebookga kirgan tarixingiz mobaynida va atrofingizda Facebookga kirgan tarixi mobaynida troll profillar tomonidan musulmonlarga manfaat keltirgan birorta ish yo'q. Lekin faqat zarar uchun harakat qilishadi. Faqat zarar uchun. Da'vo haq bo'laveradi. Haqni gapiryapmiz. O'zi shunaqa deb kiriladi odamlarni ichiga. Yangi Facebook jamoalari yoki YouTube jamoalari kengaygan sari yangi kirgan odamlarni ma'lum bir muddat yolg'onda ushlab turiladi. O'sha yolg'onga qurbon bo'lsa, uni orqasidan yangi javob chiqaradi. Davud Abdulloh degan birodarimiz savol-javob darslarini qilsangiz biz ham eshitardik deyaptilar. Savol-javob darslarini qilyapmiz hozir. Chunki dolzarb mavzular haqida gapiryapmiz. Bugun ertalab o'sha ayolimni telefonida Facebook profiliga fara nima degan? Xullas bir troll profildan o'ta fahsh gap kelgan. O'sha ular musulmon emasliklariga dalillardan bittasi. Ommaning ichida taqvodan gapiradi. Gapiga e'tibor qaratsangiz taqvodor ko'rinadi. Taqvo masalasida o'zidan boshqa odamni tanomaydi. Sizni meni kofir deydi. Najas deydi bemalol. O'zi taqvoni eng cho'qqisida, lekin lichkada gapiryapti. Lichkaga yozgan paytida mutlaqo fahsh, mutlaqo yomon gaplarni gapiryapti. Endi siz o'zingiz yozmaganmisiz? Deyishingiz mumkin. Men hech kimga hech qachon fahsh gapni muboshoratan, istinofiyatan ibtidoiyan yozmayman. Bu meni madaniyatimga ham to'g'ri kelmaydi. Ben islom madaniyatini targ'ib qiluvchi va islom madaniyatini yoqlovchi odamman. Ba'zi xato nuqsonlarim ba'zi emas, ko'p xato nuqsonlarim bu meni shaxsiy nuqsonim hisoblanadi. Lekin men hech kimga fahsh gap bilan so'kib, haqorat qilib muboshoratan yozmayman. Lekin menga yozganda ba'zan jahl ustida javob berganman. Masalan, Mirrahmatga o'xshagan hezimkashlarga javob berganman.
Undan tashqari bu Og'izxon degan bir o'zini yarim mafiya, yarim taqvodor ko'rsatadigan bola bor. Shu Hazrat Rahimahulloh haqida juda og'ir gaplarni gapirgan. Meni oilam haqida juda og'ir gaplarni gapirganda unga gapirganman. Sen ke 3ta nuqta nuqtasan. Chunki shunaqa gap yozyapsan deganman. Bunga o'xshagan og'ir haqoratga og'ir javob berganlarim bor. Lekin hech qachon men o'zimdan o'zim bir odamga unaqa haqorat yozmayman. Undan tashqari, ancha troll profillardan saqlanishlik musulmon ariziyatini, musulmon jamoasining birdamligiga ham xizmat qiladi. Trollarning fikrlarini targ'ib qilib yurishlik musulmonlarning jamoasini bo'lishga xizmat qiladi. Musulmon jamoalarining bo'linishligidan dushman manfaatdor. Musulmonlar manfaatdor emas. Musulmonlarning bo'linishidan kim manfaatdor? Dushman manfaatdor. Demak, troll profillar kimning manfaatiga ishlaydi? Dushmanning manfaatiga. Shuning uchun biz troll profillarni, muayyan shaxslarni emas, takfir masalasida meni suhbatlarimni eshitganlar juda yaxshi biladi. Muayyan shaxslarni kofir deb bo'lmaydi. Lekin troll profillarni musulmonlar yuritmayotganligi yoki musulmonlarga manfaatli bo'lmagan zararni xohlagan dushmanlar qo'llab-quvvatlayotganligini bilish, birodarlar, bugungi kundagi eng katta manfaatli ma'lumotlardan bu. Hamma ajrata olmaydigan ma'lumotlardan. Bu amr ma'ruf bo'lmay, bu nahiy munkar bo'lmay, bu din masalasida irzimiz, obro'yimiz, diyonatimizni himoyasi bo'lmay nima? Kimdir buni bilar, bilsa eyvalloh, davom eting. Lekin bilmaganlarni bu ta'sirdan qutqarish uchun bu harakatlarni qilyapmiz. Menga nisbatan yana ba'zi gaplar bor, tuhmatlar tarqatishyapti. Nima emish? Men ko'p birodarlarni onasidan so'kkan emishman. Buni Miraziz aytibdi. Mirazizning o'sha jipiriq kashanda haromdan parhez qilmaydigan isqirt odam ekanligini o'zi oshkor qildi. Bunga biz nasihat qildik, yuzlashib ko'rishib gaplashdik, yuzlashib ko'rishib gaplashdan oldin menga shunaqa tuhmatlarni, shunaqa ig'volarni qilib yurganda bu Sebzordagi oshxonada kirsam o'tirgan ekan 15 kishi. O'zining jamoalari, qo'qonlik bola ham bor. Buni ko'rgansizlar, jonli muloqotda ham aytganman. Ovqatlanib bo'lishini kutib o'tirdim, bordim. Borib mana oldinglarda keldim. Nimaga bunaqa meni haqimda tuhmat tarqatyapsizlar? Men birortaylarni menga tashlamasanglar, haqorat qilmasanglar qachon so'kdim? Nima uchun imomlar haqida bunaqa og'ir gaplarni gapiryapsizlar? Farazan deylik, imomlarning shaxsi sizga yoqmasa-da, lekin imomlik ahli sunnaning ishi deganimda tili aylanmagan. Aylanmaydi, ya'ni diniy ma'lumoti yo'q mirasizmi? Obidxor akaning shogirdiman deydi. Hech qanaqa shogird emas. Hech qanaqa shogird emas. Qur'on o'qishni to'g'ri bilmaydigan bola. Hali o'zlashtirmagan Qur'on o'qishni ham. Namozi qanaqa bo'layapti, o'zi biladi. Turib quchoqlab publikaga o'ynagan. O'tda gapiga javob bera olmaganligi uchun menga birodar birodar qilgan. Undan keyin yana davom etdi bu ishlar. Ular to'xtagani yo'q. Keyin o'sha 30 kishi bilan borib ko'rishganimizda va'dalashganmiz. Meni o'sha ko'pchilikni haqorat qiladi degan da'volarini isbotlab olishmagan. Men unga haqorat qilmayman. Troll profillarni haqorat qilganim siz farosat bilan o'ylab ko'ring. Men troll profillarni haqorat qilyapman-da, Mirazizni jahli chiqyapti. Nima mantiqiy bog'lanish bor bu joyda? Demak, troll profillar orqasida Miraziz bo'lishi mumkin. Mumkin. U Brixom kimlagadir bilib troll profillarni yug'izyapgan bo'lishi mumkin. Nimaga unda uni jahli chiqyapti? Davud Abdulloh, musulmonlar bir. Musulmonlar bir. Siz shunaqa gaplarni gapirib, xuddi biz musulmonlarning o'rtasini bo'layotgandek fikr tasavvur o'g'atishga urinmang. Biz hech qachon musulmonlarni bo'lishga uringan musulmonlar emasmiz. Biz musulmonlarni bo'lishga urinayotganlarni fosh qilyapmiz. Ahli sunnani adashgan, Maturidiy, Ash'ariy adashgan qilib Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Endi ovoz pastroq bo'lsa kerak, lekin inshaalloh
eshitib tushuniladigan tonda gapirishga harakat qilaman. Demak, mavzuimiz erkin mavzularda, mavzular haqida edi. Ya'ni hozirgi bugun ertalab biroz insonning ta'bini buzadigan odamlar qilgan adovat, hasad, dushmanona, shaxsiy fasodlarini biroz fosh qilish uchun post qo'ydim. Albatta, bu ish o'zi aslida yaxshi ish emas. Men o'sha postdagi gap-so'zlarni tarqalishligini juda ko'p xohlagan odam emasman. Shakli nuqtai nazardan ham juda ma'qullangan ish emas. To'g'ri. Lekin ikki zarardan yengili sifatida odamlarni zararliroq narsadan ogohlantirish uchun qo'ydim. Inshaalloh u skrinlar ichida haqoratlarni olib tashlayman. Lekin troll profillarining asli faoliyati nimadan iborat ekanligini, bir joyda taqvoni eng cho'qqisini da'vo qilib, boshqa bir joyda mutlaqo musulmon odamga noloyiq bo'lgan ishni qila olishligini ko'rsatish uchun qo'ygandim. Bu men uchun dushmanni yanada agressivlashtiradi. Buni bilaroq bu agressiv dushmanni yanada jig'ini ezish uchun qo'yayotganimni aqlan ongli ravishda qilyapman. Chunki dushmanning ro'barosida maydonda turibman men. Bekinib olib, alohida profil ochib olib, odamlarga turli xil fitna fasod nayranglarni qilyotganim yo'q. Dushmanga ro'baro turibman. Bu dushman ichimizdagi dushman. Ularning din masalasida dalil kelsa qabul qilaman degan ya'ni xususiyatlari, ya'ni rujulatlari yo'q. Aksariyati din shar'iy nuqtai nazardan kerak bo'lgan dalillarni qabul qilmaydi. O'ziga kerak bo'lsa, dini diyonatdan gapirib qoladi. Masalan, soqol deydi, bo'ldi. Soqoli bor o'zini. Soqol haqida gapirsa, din haqida gapirayotgansiz bo'lasiz unga. Lekin uning shar'iy nuqtai nazardan qilayotgan jinoyatlarini gapirsangiz, bu musulmonlarning o'rtasini bo'layotgan bo'lasiz. Ularning fikrida shunaqa. Shuning uchun birodarlar, mana shunga o'xshagan razil harakatlar ortida din dushmanlari turganligini e'tiboridan troll profillarni musulmonlarning manfaati uchun xizmat qilmaydigan, aksincha din dushmanlarining manfaatiga xizmat qilayotganligini tajribasi 99% bo'lib turganligi uchun ularni biz musulmonlar emas deb e'tibor qilsak, ularning zararlaridan inshaalloh robbil alamin ehtiyotimizni qilgan bo'lamiz. Avval aytdim men haqimda musulmon birodarlarning ko'pini onasini zinoda ayblaydi, haqorat qilgan deb ajotaj informatsiya tarqatyapti, aziz. Men hargiz Allohdan panoh so'rayman. Bu aziz qilayotgan tuhmatdan bariman. Shaxs ro'baro o'tirib gaplashib tanish kim bo'lgan odamni hech birortasini hali onasini zinoda ayblamaganman, ayblamayman. Kim ayblasa qarshiman, hozir ham bundan keyin ham. Bundan keyin ham shu. Lekin bular o'sha troll profillarga qarshi aytilgan gaplarni o'zlariga olishyapti. Troll profillarni 100%, ya'ni musulmonlarning orasida fitna qo'zg'ayotgan, montaj qilib, musulmonlarning gapini yarmini kesib, boshqa joydan ulab, shuni montaj qilib, yolg'on guvohlik tarqatayotgan Burxoniddin Ziyoviddin profili, Abdurohim Shoshiy profili, Alixon To'ra nomi bilan profil ochib olgan, yana Shahruh Mahruh deb qanaqadir profil ochib olgan, o'zi kimligi ma'lum bo'lmagan odamlarni hozir ham aytaman. Ular o'z onasi bilan zino qilishdan og'irroq gunohlarni qilishyapti. Musulmon bo'lsa, ular o'zini musulmonman deb sanasa shu gap. Agar musulmonman emasman desa, ularni ishi ma'lum, din dushmanlarini ishi ma'lum. Lekin o'zini musulmonman deb sanasa,
Abdurrahim Shoshi va montaj qilib buni tarqatayotganlar 100% o'z onasi bilan zino qilgan gunohidan og'ir ish qilyapti. Mana shu gap nimaga Mirazizga tegib ketyapti? Nimaga Miraziz bu gapni real hayotdagi birodarlarni onasidan so'kyapti deb talqin qilyapti? Chunki buni orqasida ikkita ehtimol bor. Bittasi o'sha troll profillarni o'zi yurityapti, o'zi bor taniydi ularni. Ya'ni o'zi yurityapti, ikkinchisi o'zi taniydi. O'zi qo'llab-quvvatlaydi. Uchinchi ehtimol bor, o'sha shaxsiy adovati uchun haligi bozorda shallaqi xotinlar dollar bozor bo'lardi ilgari. O'sha do'konga, butkaga shallaqi xotinlardan 20 tasini olib kelib qo'yishardi ko'chada bolalari. U yerda barzangi sportsmen bolalar ham turardi, lekin shallaqi xotinlar ko'proq ish berardi. Ular navbatda turadida, navbatda. Boshqaning navbatiga bir odam kirsa, uni rost o'zini haqqi uchun dollarga kelsa, uni sharmandalardan baqir chaqir qilib hammani oldida yuzini qizartirib ketkizib yuborishardi. U xotinga gap qaytarsa, haligi barzangilar kelib uni do'pposlardi. Mirazizni qilayotgan ishi 3-chi ehtimolda bu. Qancha musulmon birodarlarimizni menga qarshi qo'yish uchun qasddan aytayaptiki, musulmon birodarlarni onasidan haqorat qilgan. Meni onamdan haqorat qilgan 2-3 ta iflos isqirtlarga javob berganim bor, to'g'ri. Bir kun keladi inshaalloh robbil alamin ularga shu dunyoni o'zida javobini albatta so'rab olaman. U navbatda turibdi, ro'yxatda turibdi ular meni shaxsiy erkak kishining ya'ni qasos olishga bunaqa masalalarda, ya'ni qasos ma'nosi odam o'ldirish ma'nosida emas. Aytgan gapiga javobini olaman. Inshaalloh robbil alamin. O'sha bittasi bir rahmat bo'lsa, bittasi rahim turdi, ro'baro kelmayapti bular. Yana bitta yarimta bolalar bor. O'zicha boyvatcha, lekin hisobini qiladi bular. Bor bunaqalar real. Bularga qarshi onamdan haqorat qilgani uchun onasidan haqorat qilganim bor. To'g'ri, onasidan haqorat qilishlik islom axloqiga to'g'ri kelmaydi. Meni onamni haqorat qilyapti, asli o'zim onasini haqorat qilyapti. To'xtash kerak, lekin insoniy kamchilik nuqson, men ularga nisbatan bunaqa haqoratni qilganim bor. Bitta, ikkita shu real. Lekin trollar haqida yana aytaman, trollar musulmon profillari emas. Kim bo'lishdan qat'i nazar, men musulmonman, men ochib olganman degan taqdiringizda ham tavba qiling. Troll profil ochib olib, musulmonlarni ig'vo, fitna tarqatishligiga musulmonlar ichida urinayotgan bo'lsangiz, aniq din dushmanlariga xizmat qilyapsiz. Buni doim ta'kidlab kelamiz. Shuning uchun real musulmon birodarlarimiz mana haqimda tarqatilayotgan dezinformatsiyani surishtirmasdan turib ishonib ketmang. Turibman. Kimni so'kdim? Chiqsin. Nohaq so'kkan bo'lsam, uning jazosi nima? Olayman. Nohaq so'kkan bo'lsam. Haqqa javob qaytargan bo'lsam, buni ko'rsatay. Lekin troll profillar haqida aytgan gapimning alami Mirazizdan chiqayotganligi aqli farosati bor odamni o'ylantirish kerak. O'zi asosan o'shalarni profilda yuribdi. Abdurrahim Shoshini profilida, ya'ni Burxoniddin degan, Ziyovuddin degan o'sha o'z onasi bilan zino qilishlikni faxr deb biladigan Burxoniddin Ziyovuddin profilini ostida yuribdi Miraziz. Ya'ni shular bilan osh qattiq. Bemalol xohlaganlar bilan yurishga haqqi bor. Buni hech kim taqiqlashga haqqi yo'q. Ya'ni xohlagan axlatini titib yuraversin o'zi bilan. Biz ham kutib turibmiz, ular ham kutib tursin. Inshaalloh robbil alamin dunyoni o'zida ham inshaalloh oxiratda ham umidimiz bor. Bular zafar topmaydi. Zafar topmaydi. Bularning yolg'oni ma'lum bir muddat havoda turadi. Qurbon bo'lgan qurbon bo'ladi. Fosh bo'lgandan keyin bu profillar yo'qolib qoladi. Boshqa tomondan kirib keladi, boshqa ishni qilaveradi. O'shalarni
izohiga biroz to'xtalmoqchi edim. Safarlarimiz sanoqli kunlarga qolyapti. Chorshanba Alloh nasib qilsa Toshkentda bo'lamiz. Bizni Toshkentga borsa kutib turgan qotil jamoa bor ekan. Boraylikchi, qani qaysi qotil jamoa bizga qarshi suiqasd qilarkin? Miraziz shunaqa deyapti. Bu yoqlarda troll profillar orqali o'ldirish kerak, yo'qotish kerak bo'ladi degan gap tarqatishyapti. Va bu aytayaptiki, o'zi men o'sha sal xotin chalishman, meni qo'limdan kelmaydi, lekin qilganlarimni yoqlayman deyapti. Miraziz jibriqni Toshkentga borganda inshaalloh bu gaplariga yuzma-yuz men bir javob olish rejam bor. Miraziz tayyor tur. İnşallah Rabbul Alemin Toshkentga borganimda birinchisini topaman. Erkakcha bir ikki og'iz gapimiz bor, sen bilan gaplashamiz. Undan tashqari birodarlar duo so'ragan xolis birodarlar bor, farzand talabida yurgan, farzand kutib turgan, turmushga chiqa olmay turgan, ilm talabida yurgan, uylana olmay turgan bir qancha birodarlarimiz bor. Alloh taolo barcha duo so'raganlarga biz ham duoga muhtojmiz. Alloh subhanahu taologa iltijo qilamiz. Bizlarning ehtiyojlarimizni bizdan ko'ra yaxshi biladigan zot, Haq subhanahu taolo bizlarga ehtiyojlarimizdan ko'ra afzalini o'zi ato qilsin. Dunyoda iymonda sobit qadam bo'lishimizni Haq subhanahu taologa ibodatda mustahkam davom etishimizni o'zi nasib qilsin. Oxiratda ham xolis musulmonlar jamoasi bilan tirilishimizni, jannat firdavslarida Nabiy sallallohu alayhi va sallamning majlislarida o'tirishimizni Alloh taolo barchamizga nasib aylasin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي